Assalomu alaykum do'stlar. Ingliz tili dunyosi jamoasi sizni kirib kelayotgan yangi 2023-yil bilan tabriklaydi. Bugungi darsimizda biz yangi yil bayrami kuni kerak bo'ladigan ajoyib so'z va iboralarni o'rganamiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Demak, birinchi o'rinda yangi yil bilan tabriklashni o'rganib olamiz. Eng sodda va oddiy varianti bu Happy New Year. Yangi yilingiz bilan. İngilizler 31 dekabr kunini New Year's Eve deyishar ekan. Bu gapning ma'nosi quyidagicha: yilning oxirgi kuni. Odatda har bir inson kirib kelayotgan yangi yilga maqsad qo'yadi. Resolution so'zini eslab qolishni maslahat beraman. Bu so'zni ko'pincha New Year's Resolution deb aytishadi. Ma'nosi yangi yil uchun qo'yilgan maqsad. Misol keltiramiz: For 2023, my resolution is to visit New York. 2023-yilda men New York shahriga borishni maqsad qilib qo'ydim. Yangi yil archasi ingliz tilida Christmas tree deb aytiladi. Misol uchun, I always enjoy decorating the Christmas tree. Men har doim yangi yil archasini bezashni yoqtiraman. Snowflake bu qor parchasi. Misol uchun, a single snowflake landed on her nose. Uning burniga bitta qor parchasi tushdi. Snowman. Snowman bu qor odam. Misol uchun, the kids built a snowman. Bolalar qordan odam yasashdi. Qorbobo. Ingliz tilida Santa bo'ladi. Misol uchun, Dad dressed up as Santa. Dadam qorboboga o'xshab kiyinib oldi. Gift. Gift bu sovg'a. Misol uchun, I received this book as a gift. Men bu kitobni sovg'a sifatida oldim. Do'stlar, kirib kelayotgan yangi yilingiz muborak bo'lsin. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.